hayot haqida. Hayot deganlari uzun yo'l ekan, kimdir kulib o'tar, kimdir yig'lar ekan. Kecha yoningda yurgan insonlar ham bir kun kelib asta uzoqlar ekan. Bolalik ketadi ortga qaytmasdan, yoshlik ham o'tadi sezdirmasdan. Bugun meniki deb quchgan dunyon ham qolib ketar bir kun so'ramasdan. Boylik yig'gan bilan boyib bo'lmaydi, qalbi bo'sh insonning ko'ngli to'lmaydi. Bir piyola mehr, bir og'iz yaxshi so'z ba'zan millionlardan qimmat bo'ladi. Otangning duosi tog'larni surar, onangning ko'z yoshi yurakni urar. Ular bor paytida qadriga yetkin, keyin afsus degan armonlar qolar. Do'st deb yurganlarning bari ham do'stmas, kulib turganlarning bari ham rostmas. Sinov kunlarida yoningda qolgan birgina inson ham minglardan ustun aslida. Hayot bir karvon ketmoqda tinmay, hech kim bu dunyoda qolmagan abadiy. Bugun yaxshilik et, mehr urug'ini, ertaga hosilin olarsan shubhasiz. Qabrlar jim turib bitta so'z aytar: bu dunyo hech kimga qolmagan ey yor. Shuning uchun inson keblanib yurma, yaxshi nom qoldirgin, umr shunda bekor ketmas. Ketmas.